Zapalı number one bo'ldi Mahmudda mana. Mana Savon ko'chasida Nabiyevni ketdi mana. Number one Zapal. Bola mazasi qochibdi mana. Ey qo'llol. Bolni ota-onasi mana o'qishib ketdi o'g'lim deb qizimni qursan. Lekin bu yerda mana qichig'i bor yani. Oyoqlarni ko'tarib olib, chuv bo'lib. Men tanazzulga uchrab bo'ldi desek, bu qo'rqib ketadiganga bo'lgan. Men qo'rqaman shu gapni gapirgan. Chunki yoshlarimiz ichida ham alhamdulillah g'ayratli, shijoatli, bilimli millatini, xalqini dinlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. Inshaalloh. Dinini, vatanini g'amini yeydigan yoshlar ham yo'q bas, bor. Lekin yoshlar unutmanglar, oz biz shunaqalar. Oz biz. Agar shu ketishda tek qo'ysak, millat tanazzulga, tanazzul degan orqaga qarab ketishdi degan. O'zi dunyo miqyosiga olsak, orqada qolib ketib qolyapmiz biz rivojlanishni. Nimaga loqayt odam ko'p ichimizda, loqayt. Ya'ni ishi yo'q ishdi men bilan. Farqi yo'q unga. Qorni to'ysa bo'ldi. Uyi bitsa bo'ldi, tomi yopilsa bo'ldi, bugun kuni o'tsa bo'ldi. Bu umuman insonga xos bo'lmagan sifat bu sifat. Siz mani o'ylamasangiz, men sizni o'ylamasam, qani islom? Qani musulmonchilik?